Elektrolitik dissotsiyalanish 17-test. H2SO4 tarkibli kislota va uning dissotsiyalanishdan hosil bo'lgan anionlarning ekvivalent molar massalari yig'indisi 240 g'ga teng bo'lsa, X elementni aniqlang. Demak, ushbu kislotani dissotsiyalaymiz. H2SO4 dissotsiyalansa, birinchi bosqichda H+ HXO4 minus ionlari hosil bo'ladi. Demak, HXO4 ikkinchi bosqichda dissotsiyalanadi. H+ XO4 2 minusga dissotsiyalanadi. Demak, bizga aytibdi, kislota va uning dissotsiyalanishdan hosil bo'lgan anionlari. Mana ikkita anion hosil bo'lgan. Endi mana bu anionni ekvivalentini topish HXO4 minusni. Demak, 1 ga bo'lish orqali, ya'ni 1 valentli nima sababdan bitta vodorod yo'qotganligi uchun 1 valentli hisoblanib 1 ga bo'linadi. Ekvivalentini topish uchun XO4 2 minus esa 2 ga bo'linadi ekvivalentini topish uchun, ya'ni massasini, mana shu ionning massasini 2 ga bo'linadi va plus kislotani o'zi H2XO4 endi buni 2 ga bo'lish kerak, 2 ta vodorodi bor deb, ya'ni 2 ta vodorodni almashtirishi mumkin deb 2 ga bo'lishimiz kerak. Demak, bu yerda nima hosil bo'ladi? Vodorod 1 plus x plus 64. Demak, bu yerda 0,5x qoladi 2 ga bo'lgan paytda va 64 ni 2 ga bo'lsam 32 qoladi. Bu yerda demak, 2 ni 2 ga bo'lsam 1 qoladi, plus 0,5x qoladi, plus 64 ni 2 ga bo'lsam 32 qoladi. Demak, 32 ga 32 ni qo'ssam 64, 64 ga 64 qo'ssam 128. 128 demak, plus bu yerda 1 0,5 0,5x bu. Chunki bu yerda x bor-da, demak 1 1 2. 128 plus 2. Demak 130 bo'ladi umumiy. Shuni 130 qilib yozib qo'yaman. 130 plus x 0,5x 1,5x, ya'ni 0,5x 2x bo'ladi umumiy hammasi. 2x. Demak barobar 240 ga teng. Hammasining ekvivalentlari yig'indisi bo'ldi bu endi 240. Agar 130 dan ayiradigan bo'lsam, 240 dan ayiradigan bo'lsam 130 ni 110 qoladi. 2x barobar 110, x barobar 55. 55 bu marganets. Demak A variant bo'ladi. Marganets.